Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Agrobank kasblarida yanvar oyi uchun navbatdagi tadbirkorlar uchrashuvi. Tadbirkorlik qilishda kelganlar yoki masala bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilishi mumkin. Keling, marhamat. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu Akam fermer xo'jaligidan raisiman, Qo'ylik Sardor Sultonovich fermer xo'jaligi. Qo'ylik Sardor Sultonovich fermer xo'jaligi. Ilg'or raqamingiz 93 240 50 90. Nima masala degansizga? Shu paxta maydonlarini shudgor qilish uchun kredit berish. Paxta hosil yetishtirish uchun, ha shunday paxta hosil yetishtirish uchun. Yarish olish uchun kredit olish uchun. Qancha kerak sizga? 10 tonna salarga. Endi shu boshqa qancha bo'ladi? 10 million bo'ladi. Salarga yana yeringiz tayyormi? Yerim tayyor. Loy qo'ymasmi? Yo'q, yo'q. O'tganda xatoligingiz ham yo'qmi? Yo'q, xatolik. Salarga yana-chi? Urug'qa keyin. Urug'ga pul o'tkazish kerak. Shundan. Shunday. Nechta ishchiz bor hozir? 5 ta. Ishchi o'rin yaratib berasiz bizga? Ishchi o'rin yana ham ko'paytirish mumkin. Hozir platformadan o'tgan tasdiqlangan bo'lsa, anketani ochib keling. Rezultatdan chiqaraveradi, masalan. Mayli. Sog' bo'ling. Shunday. Rahmat. Baribir bo'ladi. Assalomu. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimisiz? Shukrona ko'rib, fermer xo'jaligi. Kartonini ro'yxatga Nima raqamni ayting? Sizlar nima masala? Paxtaga hosil yetishtirish Qancha kerak sizga? Platformani hammasi o'tgan, yerlari tayyor. Yer ishmi? Qancha yeringiz bor o'zi? Platformadan o'tgan bo'lsa, anketadan ochadi, rahmat. Keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? hozir chiqdik bankdan. Tinchlik, sherak keldik. Bo'lmi, men Ahvolimiz, ha? hozir chiqib berasiz syomka bo'ladi. Nima raqamni ayting? Yo'q, yo'q, ertaga bo'ladi. Sizdan paxta hosilining chiqishi uchun yerlarni tayyorlashda ham sizdan boya she'rlar aytgandek platformadan o'tgan bo'lsa, oldingizda xaridorligingiz yo'q, hammasi o'tgansiz, ulardan to'ldirgansiz. Sog'liqqa chiqargansiz. Keling. Assalomu alaykum. Keling. Nima raqamni ayting? Siz ham paxtami? Qancha kerak sizga? O'tgan yil ko'zlarni o'qiyapsiz, qarzdorlik olmagan, pullarni to'lagansiz. Bu yerga platformadan o'tish bilan tasdiqlanganiga rejestratsiya chiqaraveramiz. Keling. Doniyor Sadat Yılmaz'ın. Doniyor Sadat. Bu para kaldı yani. 99.
Bizden paxta mı? Sen iyiler sayordun mu? Bakmadınız. Platformuna paslanışmak için fayda yapıyoruz. Gidelim. Sağ olun. Kelganinglarga ishtirok etganlarga rahmat. Yana boshqa masala bo'ladigan bo'lsa, bemalol qo'shilib. Sağ olun.